أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد محترم Aziz mehmonlar, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu. Xush keldinglar. Allohga hamd bo'lsin. Yaratgan Robbimizga shukronalarimiz bo'lsin. Sizga bizga nasib bo'layotgan Ramazonning 11-chi kunlari azdir. Yana ozginadan keyin 11-chi tunlari boshlanadi. Qiziq joylari 1442 hijriyda shu 10-chi Ramazonga berilgan savob 1443 yil hijriyda 10-chi Ramazonda berilmas ekan. Ya'ni shu yilga berilgan savob qiyomatgacha qaytarilmas ekan. Bitta-bitta yaralar ekan Ramazonni kunlari Ramazonga berilgan savoblar. Aytilmoqchiki, Allohim sizni bizni bu kunlarga yetkazib Sizu bizga nasib etib bunda roza tutmoqni, bunda ibodat qilmoqni sizga nasib etdi, bizga nasib etdi. Barchamiz shu holatda turibmiz. Allohim buni qabul aylasin. Nafsul amrni aytsangiz, tagini ko'rib chiqsangiz masalan. Tasavvur qiling. Biz och qolsak, chanqasak, Robbimizda bir narsa ko'payadimi? O'ylab ko'ring. Tiqolsak, yeyolsak, Robbimizda bir narsani kamaytira olamizmi? Buni ham o'ylab ko'ring. Mana egilib namoz o'qishlarini qarang. Odam egilib namoz o'qiydi. Uyqusirabmi, xayolimi bir joylarda bir narsa sajda etadi. Shunga Robbimiz muhtojmi? Buni o'ylab ko'ring. Muhtaramazlar, bu masalalarni dinimizda ibodat deb nomlagan, bandalik deb nomlagan. Ya'ni Allohim bandaligimizni qabul qilgin. Mana shunaqangi savob bilan, xato bilan, kamchiliklar bilan, ojizlik bilan qilayotgan ibodatlarimiz, tutayotgan rozalarimizni qabul etgin va ketida. Namozda ikki yoqqa salomni bergandan keyin bifadlika va karomika deydi. Ma'nosi. Birodarlar, biz o'qiyotgan namozlar, biz tutayotgan rozalarimizga suyanmaymiz. Suyanish tanozi joy borda buni butun insoniyat eshitib qo'yish kerak. Iblisni a'uzu billahi minash shaytonir rajim oldingi nomi azozil bo'lgan ekan. Bu azozil degan nomni u farishtalardan olgan ekan. Azozil bo'lishdan oldin Abdul Hars bo'lgan ekan. Shu yerda yashagan ekan u. Butun o'zi bilan billa yaralganlar, o'zi bilan billa yashayotganlar Allohni unutib bir-birini qonini to'kkandan keyin 7-chi osmondan tushgan farishtalar hammasini qirishgan ekan. Ichidan shu Abdul Hars omon qo'yishgan ekan. O'ziga ustoz qilib chiqib ketishgan ekan. Azozil bo'lgan ekan. Azozil bo'lib dars berib Allohga qanaqa ibodat qilishni farisht e'tibor bering. Allohga qanaqa ibodat qilishni farishtalarga o'rgatib turgan Azozil bir voqea bo'ldi. Hazreti Odamni Alloh yaratdi va unga sajda etishga buyurdi. Mana shu yerda Azozilning maskasi yechilib ketdi. Aytdiki, "Men dedi bunga dedi egilamanmi dedi. Bu balchiqku dedi. E'tibor bering. Birinchi e'tirozi. Bu balchiqku men olovdanmanku dedi. Ibodatiga suyangan odam naqd iblisni o'zi ekan. Buni otini ujub der ekan. Bu kibr emas. Ujub degani odam o'ziga ajablanishi, qoyil qolishi, besh ketishi. O'ylayaptiki inson, meni e'tiqodim kuchlida, shuning uchun roza tutyapman. Men aqlli odamman-da, shuning uchun namoz o'qiyapman. Yo, birodarlar. Alloh nasib etgani uchun, ko'ynimizga solayotgani uchun. Aytmoqchimizki, ibodatiga suyanganlar iblis bo'lib qolar ekanlar. Ibodatidan keyin Allohning rahmatidan umid qilganlar najot topar ekanlar. Ikkinchi masala bor. Inson e'tiqodi uchun ikkinchi asosiy masala
o'zi ibodat qilishi bilan bir qatorda ibodatini so'ngida Allohning rahmatidan fazlidan so'rash bilan bir qatorda qolganlarni muhokama etmasligi, ya'ni birov ibodat qilmayaptimi, uni dozoqqa hukm qilmasligi, birov ibodat qilyaptimi, uni jannatga hukm etmasligi, bu ham zarurdir kitoblarda. وَيْلٌ لِلْمُتَأَلُّونَ قَالُوا يَا رَسُولَ اللَّهِ وَمَا الْمُتَأَلُّونَ فَقَالَ فُلَانٌ فِي الْجَنَّةِ فُلَانٌ فِي النَّارِ. Bu hadisin asası şu, bütün insaniyetin gayesi şu, mazmunu. Peygamberimiz merhamet ettiler. مُتَأَلُّونَ لَعْنَتْ بُسُنْ dediler. Nauzan billah min zalik. Peygamberimizning lanatlariga qolishdan Allah asrasin. Bu sahabalarga rosa qiziq bo'ldi bu gap. Ya Rasulullah, u mutaallun kimdi? Hazrat janobdan javob bo'ldi shu mazmunlar. Falonchi jannati, falonchi dozaxi deb hukm etganlar dedilar. Muhtaram azizlar, odam Allohning rahmati bilan, Allohning mag'firati bilan o'zini o'tgan o'tmishdagi gunohlarini kechirilishligi bilan shug'ullanmoqligi kerak ekan, birovni jannati yoki dozaxi deb hukm etmasligi kerak ekan. Birodarlar, qayerdan bilamiz u jannatimi, dozaximi? Qayerdan bilamiz? Uni bizga nima keragi bor? Allohim, barchamizni rohi rostga boshlagin, gunohlarimizni kechirgin, qilayotgan ibodatlarimizni qabul aylagin, undagi sahvlarni, xatolarni kechirgin. Soniyan Hazrat Payg'ambarimizga, Rasuli Akram sallallohu alayhi va sallamga durud va salovat va salomlarimiz bo'lsin. Muhtaram azizlar, mana bugun marhum Abduhob akamni xonadonlarda, hoji akam rahmatlikda xonadonlarda, mana akavkalari, hojonam bosh bitta bunaqa dasturxonlar yozib turibdi. Alloh taborak va taolo ijobat qilsin, qabul qilsin. İlaha o'tib ketganlarini ota ona jamoatlarini qatorida marhum Abduvahob hojakamni ham Allohim mag'firat qilib rahmat etib oxiratini obodi ma'mur etsin. Hazrat Mavlonoda shunaqa bir fikr bor. Odamlar yerga ko'miladilar, lekin ba'zilar insonlarni qalbiga ko'miladilar degan gapni gapirganlar. Ba'zi insonni qilgan yaxshiliklari odamni ko'nglida qolib ketar ekan. Mana ich-ichiga singib ketar ekan. Shu betonkadan u yoqqa o'tsangiz ham, bu yoqqa o'tsangiz ham bir eslab qo'yar ekansiz, duo qilib o'tib ketar ekansiz. Rahmatlikni Alloh rahmat qilsin. Xudo taboraka va taolo rahmat qilsin, mag'firat qilsin. Onaxon hojona sog' bo'lsinlar, farzandlari sog' bo'lib, salomat bo'lib, otalarini duoda eslamoqlarini Alloh nasib aylasin. Hali xatmonalar qildirilgan, xatmonani inshaalloh tuganchi qismini hali oxirida o'qiymiz. Hozir suhbat zikr haqida bo'ladi. Dinimizdagi eng katta masala zikr. Shundan bir eshitaylik, Alloh taboraka va taolo barchamizni hidoyatiga boshlasin. Zikr. Zikr degani eslamoq degani. Zikr degani eslamoq degani. Shariatdagi istilohdagi ma'nosi, qo'llanishdagi atamani ma'nosi. Erkak kishini chap ko'ksidan 250 pastda nuqtasini otini qalb deydi. Odam ongidan e'tibor bering. Ongidan qalb ishtirokida Robbisini eslashini otini zikr der ekan. Ongidan qalb ishtirokida Allohni eslashini otini zikr der ekan. Ba'zi ulamo aytadi, zikr degani tilda, mana tilda sodir bo'ladigan holatni aytadi deydi. Bizni mazhab ulamosi aytadi, zikr degani qalbdan ongni ishtirokida Allohni eslashni zikr. Bu holatni Allohim Qur'onida farz etgan. Birodarlar, namoz farz, tushunarli. Zakot farz, bu ham tushunarli. Eslagin bandam degan gap mana shu haqida ketadi. Allohni qanaqa eslanadi, qanaqa zikr etiladi va u qaysi so'zlar bilan zikr etiladi.
İmam Ahmed bin Hanbel'nin Musnad degen eserlerde Abdullah ibn Mas'ud'dan bir hadise keltirilgen. İmam Ahmed bin Hanbel degenleri tort müctehidin birleridir. Rahmetullahi aleyhi kuddisallahumme sirrahumul el-aziz. Tortta müctehid degeni İslam ümmetini, mezhebini, uleması degeni. Bu zatlardan Allah'ım razı olsun. Bu zatlarga Allah'ımın rahmeti yağılsın. Bular yatken yerler abad ma'mur bolsun. Şular ümmetke dinni organib, amal kılıp, yazıp kaldırgan adamları meneşiler. İmam-ı Azam başıdalar. İmam-ı Şafii o kişiden keyirrak. İmam-ı Ahmed bin Hanbel bilen İmam-ı Malik ikkevler zamandaş bölgenler. Meneşi tortta uyan muhaddis bölgen bu alımlar. Muhaddis degeni hadisini yıkkan zatlar. İmam-ı Ahmed bin Hanbel'nin musned degen hadis toplamları var. Şunda zikir babı da bir hadisini getirgenler. Abdullah ibn Mas'ud eytediler. Kim tongda 100 marotaba desa, kim tongda 100 marotaba desa, birden şarhını aytamiz. Tong degani og'iz yopiladigan vaqtini aytadi. Mana hozir shu kunda masalan 4 dan 20 daqiqa o'tganda, 4 dan 15 daqiqa o'tganda og'izni yopayotgan bo'lsak, o'shanda tong kirgan bo'ladi. Qachon chiqib ketadi tong? Quyosh chiqqanda tong ham chiqib ketadi. 5:20, 5:25 dan tong chiqib ketadi. Hisoblang. 4:15, 5:20. 4:15 bilan 5:20 ning o'rtasidagi gap haqida gap ketyapti. Keti. Kim tongda turib desa 100 marotaba La ilahe illallah vahdehu la şerike lehu lehul mülku ve lehul hamdu yuhyi ve yumitu ve huve hayyul la yemutu biyedihil hayri ve huve ala kulli şeyin kadirni eytse yüz maratebe eytse tongda turup Dengizler, ummonlar ko'pigicha agar gunohi bo'lsa hammasi kechiriladi dedilar. Oradan sharhini aytamiz, mana shu ichimizda dengizni ko'rgan odamlar o'tiribdi. Okeanni ko'rgan odamlar o'tiribdi. Dengizdagi, okeandagi ko'piklarni o'ylab ko'ring. Ha, bir narsani eslatamiz. Payg'ambarimizning so'zlarida mubolag'a yo'qdir. Mubolag'a degani oshirib yuborish degani. Peygamberimizin nutuklarda mübalağa yok. Tabi yesin koyul kalama. Ben o cahide mübalağa olup gitken, ben eti aşırı var gelirler, o bu manada işletilmeydi bu gapını. Bırak da sen etik görsün. Peygamberimizin etken sözleri, etken ibaraları, kelimeleri, virgülleri, nuhteleri hem cahide tuttu. Dengiz çelik eğer, akiyanını, kupuki çelik eğer günahı olsa keçirledi. Geti de. Oşa kunu ağlamdan utsa cennet kekirede dediler. İkinci hadis. Huddu şu kelime-i tevhidini bilen ait bogan hadis. İkinci şunu ketide geledi. Abu Bakr Sıddık radıyallahu anhu eytediler. Etibar verin. Birincisini Abdullah ibn Mas'ud'dan eytilgen idi. İkincisini Abu Bakr Sıddık radıyallahu anhu'dan eytiliyordu. Kim Şam namazıdan kigin 9 marotaba desa, bizim mezhebimizde sünnetini hem oku bogandan kigin. 9 marotaba desa, La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülku ve lehul hamd, yuhyi ve yumid, ve huve hayyul la yemut, biyedihil khayr, ve huve ala kulli şeyin kadirni uksa, Dengizlerini köpükçelik günahları bosa keçiriledi. Allah'ım cennetke kirtedi. Degellerini keltirgenler. Endi bette Şam namazdan kegin 9'da değil yaptı. Hazırga aldıngi hadiste. Tong peytide 100'de. Oşa tong peytide keltirilgen 100'de hadisini ketide.
Kim tongda turup la ilahe illallah la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu lehul mülk ve lehul hamdu yuhyi ve yumitu ve huve hayyun la yamutu bi yedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. 100 marotaba oqsa dengiz ummon çalik ularning ko'pigi çalik gunohlari bo'lsa Alloh kechiradi. O'sha kuni olamdan o'tsa jannatga kiradi deb turib ketida. Buni savobiga, buni savobiga faqat shundan ortiqroq aytgan odam erishishi mumkin degan narsani qo'shib ketganlar. 100 ta aytgan odamni savobiga 100 tadan ko'proq aytgan odam qo'shilishi mumkin, oshib ketishi mumkin, yetishi mumkin. Ana endi masalani eshiting. Muhtaram azizlar, yoshimiz katta bo'lib qoldi. Roza og'izlarimiz. Zikr aytsak, birinchidan Robbimizni farmoni ekan. Zikr qilgan bandam, eslagan bandam, men ham seni eslayman degan bir oyatida aytganki, namoz o'qing, zakot bering degan ketida. Va zikrullohi akbar degan Allohni eslashlik namozdan katta deb o'rgan. Nima? Namozdan katta deb o'rgan. Bu ikkinchisi. Agar biz zikr qilsak, biz zikr qilsak, birinchidan Allohning farmonini bajarar ekanmiz. İkincidən ən uluq savabke erişər ekəmimiz. Üçüncidən ən əsasisi bomagür, qibət, xəsəd, malayani deydi. Malayani deyən manası yox, paydası yox, nərsələrini gəpirişdən çəklənər ekəmimiz. Muhtaram azizlər, zikirdə nəhayətdə gəp qob, bittə cəydə itədi. Dəsirhanını qərən, mənə meyvələrini, turuşunu. O birodarlar kimlar ekkanu, kimlar sotgan, kimlar olgan, kimlar tayyorlagan, endi buni kimlar yeydi? O'ylab ko'ring. Zikr mana shu rizq jarayonini ko'paytirar ekan. Shunaqa degan kitobda. Zikr aytgan xalqni Allohning rizqini ko'paytiradi degan. Qanaqa ko'paytiradi o'zi biladi. Eng asosiy 4-chi zikrni foydasi Allohning g'azabini so'ndirar ekan. G'azabini so'ndirar ekan. Ey birodarlar, ana maydonlarga chiqib biz palonchimiz deb namoyish qilmoqchi-ku. Yer yutib ketadi-ku bizni. Voy, men hazillashayotganim yo'qman. Mümkün o şey Pompeyo degen şehirlerini korganlar oturgandır içimizde. Nime bogallarını. Ana olik degen dengiz var. Yerdaniye bilen İsrail'in ortasında. Onu tagi de şunu başlagan halkını yer yutuyor atıptı. Biz kanı kabulamız. Onalarımız için. Oğul kızlar. Braderler biz zikir etsek Allah'ın gazabı sonarak ya. Ve ahirgisi. Eng asosiysi Alloh bilan bog'langan zikr etgan xaloyiqni bandasini duosi ijobat bo'lar ekan. To'g'ri-da, u g'ibat qilmagandan keyin, birovga hasad qilmagandan keyin, zikri fikri hammasi Alloh bilan bog'langandan keyin, uni duosi ijobat bo'ladi uni. Uniki qabul bo'ladi. Tarixdagi zikrlarni eshiting. Endi al-azkor deydi. Muhterem azizler, biz birinci okuyan kitabımız Al-Azkar İmam Muhyiddin An-Navavi Hazretlerininki idi. Ondan keyin Mulla Ali'l Qori deyen var Azkar. Ondan keyin İmam Abu Hanife Rahmetullah Aleyhini hem Azkarlar var. Ondan keyin İmam Ahmed bin Hanbel'ni hem Azkarlar var. Ondan keyin Abu Hamid Gazali'ninki hem var Azkarlar. Hullas hamma uluğlar zikir degen kitabını yozganlar. Davla bitti zikir degen kitabı yazıp koysa bomez midi? Kogallarga hammasiga yetmez midi? Mana o misalini eşitin. İbni Arab Şah degen bir oğlum ötken Suriyelik. 13. 14. asırda yaşagan Temur buanı yazgan adam menajer adam böyle. İbni Arab Şah. Arab tilini gramatikaları, Arab tilini manbaları boyunca
faqat 3ta asarga lug'at kitobi tuzilgan. Birinchisi Qur'on bilan hadisga lug'at kitobi tuzilgan alohida istilohlariga. Ikkinchisi Haririyni she'rlariga tuzilgan. Buni retorika deydi. Balog'atni eng yuqori darajasida gapirib yorgan Haririy. Shuning uchun unga lug'at kitob tuzilgan. Uchinchisi Ibn Arab shohga tuzilgan. Men buni bilishim, bunaqa darajada bilishim. Rahmatlik ustoz Ubaydulloh uvatib bir kun aytib qoldilar. Men chochim oppoq, shu chochimni oqartirgan Ibn Arab shohi kitobi bo'ldi degan. Shuni quloqim bilan eshitganman shuni. Meni chochimni oqartirib yorgan, shuni kitobini tarjima qilaman deb chochim oqarib ketgan degan gapni gapirgan. Xullas bu kitobda Temur buva haqida ma'lumot beryapti bu odam. Temur buvani hamma eshitgan bu odamni zikri bor ekan. O'zini hayotida doim tashamagan, doim qib yurgan zikri bor ekan. La ilaha illalloh vahdahu la sharika lahu har kuni mingta-mingta aytar ekan. 18 yilda yer yuzini egallab olgan uni hamma biladi. Muhtaram azizlar, zikr qilaylik ekan. Robbimizni eslaylik ekan. Bu ro'zador og'izlar bilan nimalayam qilardik? G'ibatlar gapirarmidik? Birovni gapirarmidik? Birovni yaxshi yomonligini o'lchar edimik? Odam bo'sh qolgandan keyin, odam bekorchi bo'lgandan keyin nafaqat birov o'g'il qizga ham aralashaverar ekan, kelin kevatga ham aralashaverar ekan, zikrni nihoyatda foydasi ko'p ekan. Ulug'lar hikoya qiladilar. Qadim Arabiston tomonlarida bir ulug' zot, bir ulug' shayx 40 necha yil bir g'ordan chiqmas ekan. Aslida bunaqa narsadan qaytarilgan. Endi bu mashhur voqea bo'lgani uchun aytib o'tyapmiz. La rahboniyata fid-din. Dinda rahboniylik yo'q. Bitta g'orga kirib olib, bir joyga kirib olib tirikchiligini yig'ishtirib ibodat qilish dinimizda yo'q. Lekin bu odam alohida ajrab ulug' shayx tajarrud deydi. Xalqdan ajrab bir joyda 40 yildan oshiq yashaydi. Shunda u zotga taqsir. Sizni odamlar o'lib ketgan deb o'ylashgan edi. Sizni biz o'lib ketgansiz deb o'ylagan edik. Shunda bir olim qayerga yo'qolib qoldi deb o'ylab yurar edik. Keyin eshitsak siz falon joyda 40 qanchadir yashabsiz. Qanaqa yashadingiz taqsir? Ha, nodorlar dedilar. Allohim kalomida zikr qilgan meni, men seni eslayman bandam. Agar meni eslasang bandam seni eslagan eslayman deyumidi degan edi. Zikr qildim degan ekan. Birodarlar, zikrning eng katta foydasi odamni boshida har xil kunlar bor. Odam o ulug' rahbar darajasiga ham chiqib qolishi mumkin yoki bir joylarda qop ketishi ham mumkin hibslarda. Insonni haqqoniy hamrohi zikr ekan. Shundan qolmaylik ekan. Tilimizni, qo'limizni shunga o'rgataylik ekan. Endi asosiy masala. Biz ko'ryapmizki, bu lavhalarda, bu internet tarmog'i orqali hammalari halqa bo'lib o'tirib olishar ekan. Hammalari halqa bo'lib o'tirib zikr boshlanar ekan. Zikrda musiqalar ham ishtirok etar ekan, e'tibor bering. Zikrda musiqalar ham ishtirok etar ekan, va hokazo ketdi bu yoq. Endi kitobdagisini eshiting. Bizni mazhabimizda, mazhabimiz deganda Imomi Azam rahmatulloh alayhi Hazrati Abu Mansur al-Maturidi, Hazrati Mavlono Naqshbandi hazratlarini uchovlaridan bir xil sizib chiqqan ma'nolar aytadilar. Zikr doimiy dur, ya'ni muayyan paytda zikr degan gap yo'q. Masalan, to'g'ri,
ertalab namozdan keyin to kun chiqungacha zikr etiladi. Lekin shariatimiz uni hukm qilmagan. Mana shu payt zikr payti deb hukm qilmagan. Yoki asr bilan shomni o'rtasida namoz o'qib bo'lmaydi, demak zikr payti deb hukm qilmagan. Shuning uchun biz aytamizki, birinchi masala, zikrni 24 soat qilish mumkin. Bu birinchi hukm. Ikkinchisi, zikr qilishda muayyan vosita, muayyan narsalardan mutlaq foydalanilmaydi. Masalan, zikr qilish uchun mikrofon shart emas. Zikr qilish uchun musiqa shart emas. Zikr qilish uchun bir narsalarni qo'shish shart emas. Bu ikkinchisi. Uchinchisi, eng asosiysi, zikr bizda maxfiydir. Ana asosiysi. Bizning mazhabimizda, bizning yo'limizda zikr maxfiydir va buni aniq qilib kitoblarda yozib ketilgan. Hazrati Mavlono Naqshbandi hazratlari aytadilarki, hamma eshitgan bu gapni. Dilbayor dastbakor, diling Alloh bilan, qo'ling ish bilan, mana shu bizning yo'limizdir. Birodarlar, shunga odam odat qilsa, zikrga odat qilsa, Alloh tabarak va taoloni oyatlarini o'qishga odat qilsa, mayli Qur'on qaytaradimi ichida, hadis qaytaradimi? Eng asosiysi, birodarlar, zikr bizni vasvasimizni bosib qo'yar ekan, shaytonimizni bosib qo'yar ekan, yomon fikrlarga, yomon xayolotlarga mana shu ish barham berar ekan. Mana hozir eshitamiz, hammani qulog'iga kiradi. Shu gapni gapirmayman deyman, aylanib kelib shunga taqalib qoladi. Palonchini ichidan jin chiqaribdi, palonchini ichiga jin kirib qopti. Birodarlar, uni bitta sababi bor edi, zikr yo'q edi. Shuning uchun shunaqa bo'lib qoladi. Jin odamni ichiga kirib chiqmaydi. U kitobda aytilgan, odamni ichiga kirib bo'lgan jin shaytonlar bor. Birodarlar, uni bosib turuvchi, uni rivojlantirmaydigan narsa bu zikr ekan. E'tibor bering. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qul a'udhu bi robbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi, min sharril waswasil khannas. Ayting, ey Allohning rasuli, ayting, men insonlarning Robbisiga sig'inaman, faqat undan yordam so'rayman, faqat undan panoh tilayman deb ayting. Birinchisi, ikkinchisi, malikin nas, insonlarning podshosiga sig'inaman, podshohlarning podshohidan yordam so'rayman deb ayting. Insonlar shunaqa deb aytsin. Uchinchisi, ilohin nas, insonlarning ma'budiga sig'inaman, insonlarning ilohiga sig'inaman deb ayting. E'tibor bersangiz, surai An-Nosda Allohim ketma-ket 3ta katta sifatini aytgan. Bi robbin nas, malikin nas, ilohin nas. Demak, 3ta sifatini Allohim oxirgi surada aytib turgan bo'lsa, muhim voqiya kelyapti. O'sha muhim voqiyani aytgan. Min sharril waswasil khannas. Khannas atalmish shaytonlar, insonlarning vasvas qilishlaridan sig'inaman. Ey mo'min, o'zingni domlaga o'qitmoqchisan. Hop, tushunarlik, foydasi bor. Yoki kasetalardan, yoki mana u yozuvlardan eshitmoqchisan. O'zing qachon zikr qilasan? O'zing qachon o'zingni o'zing bosasan? Birodarlar, odam zikr aytmas ekan, odam Allohni eslamas ekan, shaytonga egilib qolishi mumkin. Shu surani o'zida javob beradi. Xannos deganini ulamo aytadi. Xannos degani qochuvchi degani ekan. Shaytonlarning nomi ekan. Xannos degani qochuvchi, qochib ketuvchi. Nega qochib ketadi desa, bu badbaxt ilonga o'xshagan tanasi bor ekan. Itni kallasiga o'xshagan kallasi bor ekan. Cho'chqani burniga o'xshagan burni bor ekan. Bu badbaxt odamni ko'ksiga boshini qo'yganda g'ofil qilar ekan.
odamni xayoliga Robbisi kelmas ekan. Agar bandasi Alloh deb qolsa, qochib ketar ekan u, tum taraqay ekan u, shuning uchun xannos der ekan. Ey inson, ichingdagi shaytonni qachon qochirasan? Qachon qochirasan? Qachon qochirasan? Ketida aytadi uni yomon oqibatini. Allazi yuwaswisu fi sudurinnas. O insonlarning ko'ksilarida vasvas qiladi. Vasvas qiladi. Bir marta qilmaydi, ikki marta qilmaydi, doimiy qiladi. Kutilmaganda qiladi. Asabing buzilib turganda qiladi. O'shunaqa voqea turgan, kelib qolganda qiladi. Qachon bosasan, bitta javob bo'ladi. Faqat zikr bilan bosiladi. Aytamizki, domla unda insonlar mana jinkirib qopti, deyapti, chiqarib yuboryapti emish. Xo'p, nega indamaysiz? Javobini eshit. Nega biz indamasligimizni javobini eshitib oling. Birinchi, hech qaysi ulamo indamaydi o'sha holatga. Uni bitta sababi bor. Ulamo aytadi, bitta qoida bor. Ko'lmaydan, ko'lmaydan. Ani yomg'irdan keyin hamma ko'lmay bo'yotadi. Shundan birov yotib suv ichayotgan ekan. Nega bu suvni ichyapsan? Tabib aytdi. Shu suvni ichsam tuzalar ekanman deb aytdi desa, qaytarmagin degan. Sababi shu, biz qaytarmasligimiz. O'sha jinolog akasi aytgan uni. To'g'rida urolog bor, psixolog bor, demak jin bilan shug'ullansa jinolog. O'sha jinolog akasi aytibdi, shuni qisam chiqib ketadi ichingdan deb. Shunga ishonyapti. Shuning uchun ulamo qaytarmaydi. Lekin haqiqatini eshiting. Haqiqati zikrdir. Uning davosi zikrdir. Allohim zikringdan nasib aylagin. Allohim seni eslamoqdan nasib aylagin. Allohim vasvoslarimizni, xannoslarimizni seni noming bilan to'xtatmasak boshqachasiga to'xtata olmaymiz. Va oxirgi bir masalani eshiting. Hazreti Adam aleyhissalatu vesselam şu Makka bilan Toifni o'rtasidagi bir joydan tuproqlari olingan ekan. Xullas o'sha joyda 40 yil yotgan ekanlar. 40 yil yotganlarda balchiqqa aylanibdi. Hop, 40 yil yotganlarda loyga, 40 yil yotganlardan keyin balchiqqa, undan keyin sopolga aylanibdilar. Aylanib turib, butun narsalarni Alloh taboraka va taolo yaratib qo'ygan. Shunda ichlariga iblis kirib, men odamni qaysi joyda bo'laman? Sen xohlagan joyingda bo'lasan. Manetga ham kira olamanmi? Faqat o'sha joyga kira olmaysan. O'sha qalbni ko'rsatgan ekan. Xulosasi shayton, shayton hamma narsani bilib, anglab turar ekan, mo'jallab turar ekan. O'ylama inson, men uni aldab ketaman, aldalmaysan. Bir narsani aytadi Allohim. Shaytonga faqat bandamni qalbidagi ixlosi noma'lum degan. Birodarlar, odam qalbidan ixlos bilan zikr qilayotganda u shaytonga ham noma'lum ekan. Qanaqa savob olayotgani, qanaqa gunohlar o'chirilayotgani aytmoqchimizki, qalbimizni ehtiyot qilaylik. U yoqqa shayton kira olmaydi. Qalbimizda zikrni aytaylik. Allohimni eslaylik ekan. Allohim zikringdan nasib ayla. Barchamizga Allohim zikringdan doimo nasib aylagin. Gunohlarimizni kechirgin. O'zingni noming ulug'dir, o'zing buyukdirsan va buyukligingni Allohim doim zikr etib yurishni barchamizga nasib aylagin. Muhtaram azizlar, og'iz ochishga sanoqlik vaqtlar qoldi. Qancha bo'ldi? 3 minut. Hozir endi Qur'oni Karim oyatlardan o'qib turamiz. Duolar bilan og'iz ochishga kirishamiz inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan el-lezî unzile fîhil Kur'ânu huden lin-nâsi ve bayyinâtin minel hudâ vel furkân. فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْهُ وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم لك سمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وعلى رزقك افترنا فاغفر لنا ما قدمنا وأخرنا اللهم سنين üçün روزة tuttuk sana iman keltirdik sana tavakkul kıldık Senin rızkın bilen iftarlıklar kılgeyimiz. Allah'ım bunu bizden kabul eylegin. Günahlarımızı keçirgin. Allah'ım naminden eylen eylek. Kalbimizge, telimizge namini salıp koygun. Hidayetinge burup koygun. Günahlarımızı keçirip koygun. Ve sallallahumma ala seyyidina ve mevlana Muhammed ve ala alihi ve sahabihi ecma'in. Ağız açıldı biraderler, merhamet kılıyla. Bismillahirrahmanirrahim.